Bu mehnatkash inson 1942 yil 3-aprelda Toshkent shahrida o'qituvchilar oilasida tug'ilgan. Oilada 6 farzand bo'lganligi bois, bu bolakay yoshligidan uy ro'zg'or ishlarida ota-onasiga ko'makdosh bo'lgan. Dehqonchilik, chorvachilik hayotining ajralmas qismi edi. Hatto 11 yoshidan paxta terimiga chiqa boshlab, atrof-muhit, tabiat va o'simlik olamini o'z kuzatuvlari orqali o'rgana boshlaydi. Bu izlanishlar uni 1960 yil Toshkent qishloq xo'jalik institutining o'simliklarni himoya qilish fakultetiga olib keladi. Ushbu oliy o'quv yurtini imtiyozli tugatib, 1966 yil O'rta Osiyo o'simliklarni himoya qilish ilmiy tadqiqot institutiga ishga joylashadi. Hozirgi kunga qadar ushbu institutning fidoi ishchilaridan biri hisoblanadi. U ko'p yillar davomida asosan g'o'zaning zararkunandalarini o'rganish asosida ularga qarshi uyg'unlashgan himoya qilish tizimini yaratib, takomillashtirish ustida ishlab kelmoqda. Bundan tashqari yo'ldosh ekin va daraxtlarda ham paydo bo'lgan muammolarni yechishga kirishib, shogirdlari bilan birgalikda ijobiy natijalarga erishgan. Bu zahmatkash inson ko'plab ilmiy ommabop maqolalar, kitoblar va amaliy tavsiyalar muallifi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni qishloq xo'jalik fanlari doktori, professor Shuhrat medali sohibi Shomil Xo'jayev. Shomil aka, bir qarashda kasbingiz ba'zi bir insonlar uchun tushunarsiz tuyulishi mumkin. Lekin aslida bu juda qiziqarli va muhim sohalardan biri deb o'ylayman. Qiziq, faoliyatingizdan yiroqda bo'lgan odamlar sohangizga, qilayotgan izlanishlaringizga qanday fikr bildirishadi? Shomil aka, shu qurt qumursqalarni yig'ib nima qilasiz degan gaplarni eshitgan bo'lsangiz kerak. Sizning gapingiz bir katta olimni gapini eslatardi menga. Bir paytlar Bibiyenko degan odam katta mutaxassis bizning sohada yashab o'tgan va ko'p kitoblar yozib ketgan. Shuni bir maqolada gapirgan gapi bor ediki, bizani entomologlarni ko'pincha hali qurt qumursqa bilan shug'ullanadigan odamlar deb mensishmaydi degan shu odam, shunday katta odam. Shuning uchun gapingizda jon bor. Hasharatlar ham bu tabiatning ne'mati. Hasharatlarning o'zi bir boshqa dunyo. Hasharatsiz tasavvur qiling, hayot juda ham ojiz bo'lib qolardi. Shuning uchun hasharatlarga hayotini bag'ishlagan, ilmini bag'ishlagan odamlar biladi buni. Hasharatlar ham xuddi shunday. Bittasini o'ldirsang, urug'idan mingtasi unib chiqadi. Shuning uchun ko'z yoshda o'kib o'tirishimiz hech ham kerak yo'q. Biz o'zimiz anglamagan holda sizning sohangiz bilan har kuni to'qnashamiz. Lekin uning atrof-muhitga, o'simlik dunyosiga, hattoki inson sog'lig'iga ham qanchalik ziyon yetkazishi mumkinligi haqida o'ylab ham ko'rmaymiz. Qiziq, bugungi kunda zararkunandalar bilan bog'liq muammolar qanchalik e'tiborga loyiq deb o'ylaysiz? Ayniqsa qishloq xo'jaligida biz qishloq xo'jaligi entomologiyasi deymiz. Meditsina entomologiyasi ham bor, qaysiki har bir odamzodga joniga tegadigan hasharotlar. Ular o'sha burga, bit, pashsha va hokazo va hokazo. Qishloq xo'jaligi entomologiyasida bu qishloq xo'jaligi ekinlariga zarar beradigan hasharotlar to'g'risida gap ketadi. Bularni ham juda turlari ko'p, bularni entomologlar yoki o'simliklar himoya qilish sohasidagi odamlar katta ikki guruhga bo'ladi. Qaysiki bir suruvchi hasharotlar, kemiruvchi zararkunandalar, ular og'iz apparatiga qarab baho berilgan. Suruvchi hasharotlar bular sanchib bagni yoki o'simlik hosillarini sanchib surib ziyon keltiradi. Buning natijasida o'simlik qiynaladi, baglari sarg'ayadi, buraladi, to'kilib ketadi, nihoyat hosili kamayib ketadi. Shuning uchun o'sha suruvchi hasharotlarni biz bir turkumga qo'shganmiz, buni teng qanotli hasharotlar deymiz. Shu guruh eng katta guruhlardan bittasi, bir 150 mingga yaqin turi bor dunyoda. Bizda bir 1.5 mingga boradi bularning turi. Ilm joyida turmaydi.
ilim doim taraqqiyotda. Shuning uchun ma'lum bir davrda bularga qarshi ishlab chiqqan ishlanmalarimiz vaqt o'tishi bilan o'z kuchini yo'qotadi. Hasharotlar qo'llanilayotgan kimyoviy dorilarga chidamli bo'lib qoladi. Bular hammasi tabiatda bor. Shuning uchun doim har yili bularga qarshi kurashni takomillashtirib borishga to'g'ri keladi. Hozirgi globallashuv davrida mamlakatimizda ko'chmachi hasharotlarning soni ham ortib bormoqda. Hududiy chegaralarda ularni to'xtatib qolish yoki umuman bartaraf qilish choralari ko'riladimi? Keyingi bir 10 yilda bizani mintaqamizga ancha xavfli hasharotlar kelib qoldi. Eng birinchilar qatorida tut parvonasi kelib qoldi. 1997 yili Surxondaryo tomonidan ana shu tut parvonasi degan hasharot kelib, bu kapalak qurtlari tutni bagini yeb qo'yadi. Hozir ham juda ko'p, hozir ham hammayoqqa tarqab ketdi. Butun vodiyda ham bor. 95 yillardan keyin haligi qovun pashchasi kelib qoldi. Ana shu qovun pashchasi chet elda bo'lgan oldin. Oldin bizaga kelmay turgan. Men yaqinda vodiyga borsam, menga bir savol berishyapti. Qovun pashchasi bu qanaqa hasharot? Bizda qovunni yemasdan qo'yishyaptiki, qovun pashchasini qurtini yeyvorsangiz odamni ziyon keltirar ekan deb. Endi bu choyxonadagi afsona gaplar, hech mahal unaqa bo'lmaydi. Xolis ekinlarga ziyon keltirsa ham ko'proq qovunga, o'sha tarvuz, bodringga kamdan kam ziyon keltiradi, qovunga ziyoni bor. O'zi hasharot chet eldan kirib kelganda buni tashqi karantin xizmati shularni kirgizmaslikka butun choralarni qo'llash kerak. Bordiyu kirib qoldi qaysi bir yo'l bilan. Kirib qolgandan keyin ichki karantin xizmati endi uni keng tarqab ketmasligini oldini olish kerak. Bordiyu munda ham keng tarqab ketsa, bilingki bu hasharotni endi tek pegimidan yo'q qilib bo'lmaydi. Uni faqat xo'jalik uchun bezarar darajada saqlab turish mumkin. Eng yaqin paytlarda hammamizni tashvishga solgan bu pomidori kuyasi ham kartoshka kuyasi. Har ikkala tur ham Janubiy Amerikani ekvatorga yaqin joylarida ko'payadigan hasharot bo'lib, ular Yevropaga kirgan, Yevropadan Rossiyaga kirgan, Rossiyadan bizga kirdi. To'sqinlik qilib bo'lmaydi bunga, chunki u kapalak havoni to'sib bo'lmaydi, baribir o'tadi, baribir kengayadi. Pomidori kuyasi bilan kartoshka kuyasi shunchalik mutaxassislarni qiyin holatga solib qo'ydiki, mana kelgusi yildan boshlab ikkita katta mega loyihaga ruxsat berib, shuni moliyalashtirib, ana shunga biz qo'l uryapmiz. Kerak sohangiz juda qiziqarli. Menimcha siz yurgan yo'lda ham hasharotlarni axtarsangiz kerak, to'g'rimi? Albatta, doim ko'zimga ko'rinadi ular. Suratga tushiraman. Menda juda katta patateka bor. Bir hasharot qurt qumisqaning o'ziga xos fe'l-atvori bor deyshadi. Shu rostmi? Rost. Qaysi hasharotlarga qarab hayratlanasiz? Hasharotlar ichida chumoli, unga yaqin termitlar bor. Bularni harakatidan hayratda qolasiz, chunki juda ham mehnatkash ular. Qaytadan kasb tanlash mumkin bo'lganida kim bo'lar edingiz? Entomolog bo'lardim. Hayotdagi shioringiz? Juda oldinda ham bo'lma, orqada ham bo'lma.
suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni professor entomolog Shomil Xo'jayev. Menimcha sizdek mutaxassis bilan bozor qilish ham juda katta zavq bo'lsa kerak. Albatta, bozorga borganda ham ko'zimga o'sha zararlangan yoki zararlanmagan hosil darrov tushadi. Aytgancha bizda bu haqida bir qiziqarli lavha bor. Keling, uni birgalikda tomosha qilsak-da, so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Sabzavotning xorazi bu pomidori. Pomidorini ham har xil navlari bo'ladi. Bularni nima maqsadda qo'llashga qarab turib, mana shu navlarini sotib oladim. Mana shu Yusupov navi. Yusupov navi eng suvli, eng qadimiy, men shaxsan eng yaxshi ko'radigan nav. Bultur va bu yil yangi bir hasharot kelib qoldi. Entomolog bo'lganim uchun doim mevani mana shu pomidorini qaragan paytda o'sha hasharot yo'qmi deb qarayman. Shuni qurti zararlangan pomidori mana shu. Endi hozirgi paytda pomidorni narxi ham qimmatroq bo'ladi. Sababiki ana shu pomidorini pomidor kuyasidan himoya qilish uchun ancha qo'shimcha mablag' bunga qarshi himoya qilish choralarini o'tkazishga to'g'ri keladi. 1 kilo pomidor olaman sizdan. Zararlanmagan chiroylisidan bering. Sag'al xomroq bo'lsa ham mayli. Chunki buni 2-3 kunda yevorishga mo'jallangan. Men yaxshi ko'rgan narsa bu, mana men bu shavel. Bular juda odam salomatligi uchun juda foydali narsalar. Bundan tashqari endi men bu sarimsoq piyoz. Foydali tomoni ko'p, lekin bunda ham bir zarar kunanda bor. Piyoz pashchasi deymiz. Sarimsoq piyoz bilan piyozga qattiq zarar keltiradigan hasharotlardan. Mana bu yerda hozir men ko'rmayapman, bular sog'lom. Agar piyoz pashchasi tushgan bo'lardi, bo'lganda bular yorilib ketgan bo'lardi. Qo'limdagi narsa bu g'o'za tunlamining qurti. Bu eng keng tarqalgan hasharotlardan bittasi. Jo'xori, pomidori, g'o'zani ham ko'ragini yeydigan hasharot. Ana shuni qurti bu yerda endi makka jo'xoridan chiqibdi. Bu ko'pincha bo'ladigan narsa, buni odam sog'lig'iga ziyoni yo'q buni hech qanday, lekin makka jo'xoriga, pomidoriga katta zarar keltirishi mumkin bu narsa. Kartoshka bu ikkinchi non. Kartoshkani shu yumshoqroq pishadigan mazalilarini qidirishga harakat qilaman. Bu Picasso sorti. Mana mana shu juda mazali, yaxshi sort. Shundan ko'pincha olaman. Yaqin paytda bunda ham kartoshka kuyasi degan zarar kunda kelib qoldi. Kapalakni qurti mana shunaqa qilib teshib qo'yadi dedi. Ana shunga qarshi hozir ilmda shug'ullanib, mana shunga qarshi chorasini topishga harakat qilishyapti. Kechki kartoshkani mana shu zararlanganini qishlashga saqlab qolish kerak emas, chunki omborda saqlaganda u ko'payib, kartoshkani chirtib yuboradi. Shuning uchun zararlangan kartoshkani qishga saqlab qolish kerak emas. Mana shu to'chkalar shundan qurt kirib ketib, ichida iz hosil qiladi. Bunday kartoshkani qishga saqlab bo'lmaydi va tez yuborish kerak buni. Mana men bu sog'lomidan mashindan 1 kilo beringlar mana. Nokni men mana shu yozgisini yaxshi ko'raman. O'z vaqtida yesangiz juda katta samara ko'rasiz. Nokni ham mevaxo'ri bor. Nok mevaxo'ri degan bir hasharot o'sha ichini yeb qo'yadi. Ana shunaqa mana hozir qarayapman, sizlarniki toza ekan. Yo tozalab qo'ygansizlar. Yo bu yil mana shu nok mevaxo'ri kamroq bo'lgan. Kartoshka oldik bozorda, ko'pchiligi sog'lom edi, lekin ayrimlari o'sha kartoshka kuyasi bilan zararlangan. Men misol uchun mana manbilar. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana shu teshikchalar qurt kirib ketgandan nishona. Endi mana hozir kesib ko'rsataman shuni. Zararlangan joydan kirgan joyi chiriy boshlagan. Endi bu endigina zararlangani, hali bu yana bir oy tursa, bu qurtlarni ta'sirida yemaslik darajasiga kelib qoladi. Ana shu kartoshka kuyasining kelib qolishi juda katta zarar bo'ldi biz uchun. Bunga qarshi kurashish uchun ancha mablag' kerak bo'ladi. Endi kartoshkani narxi ham qimmat bo'lsa, hayron bo'lmanglar. Qiziq, zararlangan pomidorni bilmasdan iste'mol qilsa nima bo'ladi? Zararlangan pomidorni yesak kasal bo'lmaymizmi degan gap, o'sha joyini kesib olib tashlasangiz hech nima qilmaydi boshqa. Agar ziyoni bo'lmasa, nima uchun biz hasharotlarga qarshi kurashamiz? Faqat meva va sabzavotlarning tashqi ko'rinishi yaxshi bo'lishi uchunmi? Gullardan tashqari,
hosil beradigan o'simliklarni himoya qilishdan maqsad hosilni saqlab qolish. Chunki bu hasharotlar 10-20%dan o'simlikni batamam quritib qo'yishga ham tayyor. Xorij tajribasini o'rganish maqsadida siz bir qator davlatlarda bo'lgansiz. Xo'sh, o'rganishga arziydigan ishlar ko'rdingizmi? 90-yillar AQShda bo'lib, bir mashhur FMC degan firma taklif qilgan bizani, o'shanda borganmiz. Bir hafta bo'lib, o'shanda ko'rgan taassurotlarim kinodek ko'z oldimda qolgan. Bu FMC firmasining zavodi. Zarar kunandalarga qarshi dori chiqaradigan zavod. Ko'llarning orasida joylashgan deysiz. Hali samolyotdan ketayotganda hamma yoq ko'l, hamma yoq suv. Zavodni mashinada yurib tomosha qildik. Men uchun juda qiziq bo'lgan joyi ana shu juda katta zavod. Keyinchalik Germaniyaga ham boruvdim. Germaniyada Basf degan firmasi bor. Firma Reyn daryosining qirg'og'ida joylashgan ekan u ham. Endi u ham kimyoviy dori chiqaradi, zaharli moddalar. Qizig'i shu yerdagi har ikkalasida ham shu zavodning ustiga yog'adigan yomg'ir qor nima yog'sa hammasi bir hovuzga yig'ilar ekan. Zavodda bir ma'lum bir qismida katta hovuz, hovuzdan chiqadigan suv shunday mustahkam qilinganki, ko'p tabaqali qilib, agar mabodo suv o'tib ketadigan bo'lsa, darhol signal berish kerak, suv hali buzildi deb. Shu darajada mustahkam qilingan hovuz o'tda tozalanib, hamma ko'rsatkichlari talabga javob bergandan keyin Reyn daryosiga chiqarib yuborar ekan suvni. Chunki ekologiya yoki tashqi muhitni himoya qilish maqsadida mana shunday qilish kerak deb haligi maqtab gapiraman shuni. Siz Tailandda ham bo'lgansiz. Bilasizmi, ba'zi bir tropik mamlakatlarda hasharotlarga qarshi kurashmaydi. Ular qurt qumursqalarini iste'mol qilishadi. Siz ham ularni tatib ko'rganmisiz? bu gapingizda jon bor. Endi Yaqin Sharq davlatlarida, Yaponiyada bo'lganimda ham, Xitoyda juda ko'p dengiz hayvonlarini stolga qo'yishadi. Bozorda chigirtkani ham sotadi. Chigirtkani qovurib yeydi uni. Hasharotlarda juda belok ko'p. Shuning uchun endi oziqa yetishmasligi sharoitida shu narsani qilishsa kerak. Yaponiyada bo'luvdi, shunda borgan choyxonamizda chayanga o'xshagan bir narsani qovurib kelishdi. Qovurib kelishdi-da hammaga tarqatdi. Endi u hurmatli mehmonlarga tarqatadigan, tayyorlab beradigan narsa bo'lsa kerak u. Chunki biz shunaqa sharoitda edik. Bir sherigimiz tatishni xoladi-yu, baribir yemadi. Chunki bizani odatda emasdi unaqa narsalarni yeyish. Mumkin shunga ko'nikkan odamlarga u hech gap emasdir. Qiziq, sizdek kasb egasi xorij safarlaridan qanday sovg'a salomlar olib keladi? Nahotki hasharotlar bo'lsa. Hasharot ham bor. O'sha men Tailandga borganimda Phuket degan orol bor ekan, faqat dam olishga borishadi o'tga. Biz ham bir 4 kun 5 kun dam olduvdi. O'sha yerda shaharni sayohat qilganimizda bir kapalak xonaga olib borishdi bizni. Insektariy deymiz biz uni. 10 sotik 10 sotikdan ham kattaroqdir. Joyni setka bilan qoplagan. Shu joyda ichida o'simliklari bor. Ham bir chumchuqda keladigan kapalaklari bor. Kapalaklar uchib yuribdi. Qurti ham endi bir qoshiqni yarmidek keladigan qurtlar. Shu hasharotni shuna qilib ko'paytirib, qotirib, eksponat qilib sotar ekan. Juda katta biznes ekan bu. O'zi haqiqatan men ham hayratda qolib bitta qutisini olganman. Hozir kalavatimning tepasida turadi. Men doim o'sha kapalakni ko'rsam, Tailand esimga tushadi. Bilaman, turmush o'rtog'ingiz ham biolog, nafaqa yoshida bo'lsalarda, kasblarini sevishlari suhbatda sezilib turadi. Ayniqsa hasharotlar haqida shunday bir zavq bilan gapiradilarki, odam hayratga tushadi. Lekin siz haqingizda gap ketganida, Shomil aka qurt qumursqalarini mendan-da jonidan ortiq yaxshi ko'radilar deb aytdilar. Siz nafaqa yoshida bo'lishingizga qaramay, hanuzgacha ishlayapsiz, izlanishlar olib boryapsiz. Bu ishga sadoqat yoki nafaqa yoshida dam olish kashtidan qochish deyiladi. Birinchidan hasharotlarni boshqa narsadan yaxshi ko'rib bo'lmaydi. Bu hasharot endi u tabiatning ne'mati, u narsa bilan shug'ullanish mumkin. Lekin mehr muhabbat qo'yib bo'lmaydi unga. Baribir hasharot. Ayollarga shunchaki tuyulsa kerak. Shunchalik tuyulsa kerak. Yoshim anchaga yetdi. Hozir pensiyaga chiqib o'yda o'tirsam ham bo'ladi, rafiqam bilan
Lekin özümü gayem şunday. Tabiatı yaratkanın nimeti gözüm nuru yeterli bosa, kulağım yaxşı işse, akıl idrakım joyida bosa, ben barbar işke barışke hareket kılaman. Çünkü iş bana bütün vücudumga singip ketken, 40'tan köp şagir tayyorlangan, ben juda kamdan kam adam bunca tayyorlaydi. Şular menden birgeliydi, ben hayatımdan mazmunini ko'rib. Shomil aka, o'ta qiziqarli va zavqli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat sizga, aman bo'ling.